Assalomu alaykum. Nemis tili darslarini o'rganishni davom ettiramiz. O'ylaymanki, siz oldingi mavzularni yaxshi o'zlashtiryapsiz va nemis tili bilimlaringizni mustaqil ravishda oshirib kelyapsiz. Bugungi o'rganadigan mavzuyimiz imperativ, ya'ni buyruq gaplar. Bu mavzu ham nemis tilidagi eng muhim mavzulardan biri hisoblanadi. Demak, mavzuyimiz imperativ buyruq gaplar. Bugungi mavzuyimizda siz nemis tilida qanday qilib buyruq gaplarni yasashni o'rganib olasiz. Mavzuni boshlashdan oldin siz bilan ozgina savol-javob qilib olsak. Nima deb o'ylaysiz? Biz qaysi shaxslarga buyruq beramiz? To'ppa-to'g'ri, biz birlikka, ko'plikka va bitta shaxsga hurmat shaklida buyruq beramiz. Masalan, kel deydigan bo'lsak, biz bitta shaxsga buyruq beryapmiz, ya'ni birlikda buyruq beryapmiz. Kelinglar yoki o'rganinglar deydigan bo'lsak, biz ko'plikka, ya'ni ma'lum bir insonlar guruhiga buyruq berayotgan bo'lamiz. Agar ertaroq keling yoki nemis tili o'rganing shaklida buyruq bersak, biz hurmat shaklida bitta insonga buyruq shaklida gaplar tuzgan bo'lamiz. Hozir aytgan gaplarimiz nemis tilida qanday yasalishini o'rganamiz. Buning uchun biz bitta fe'lni tanlaymiz. Masalan, kommen. Kommen fe'li nemis tilida kelmoq deb tarjima qilinadi. Hozir endi biz birlikda, ko'plikda va hurmat shaklida mana shu fe'limizni tuzlab olamiz. Demak, du kommst. Demak, du olmoshimizda kommen fe'limiz kommst shaklida tuzlanadi. Keyingisi ko'plik shakli, ya'ni ir kommt shaklida fe'limizni tuzlaymiz. Hurmat shaklida kommen fe'li qanday tuzlanar edi? To'ppa-to'g'ri. Sie kommen shaklida tuzlaymiz. Hozir endi birlik, ko'plik va hurmat shaklidan buyruq gapni qanday yasashni o'rganamiz. Demak, yozib qo'yamiz. Birlik, ko'plik va hurmat shakli. Nemis tilida buyruq gaplarni yasash juda ham oson. Buning uchun siz fe'llarni 3ta shaxsda to'g'ri tuzlashni bilsangiz yetarli. Xo'p, demak, birlik shakliga buyruq berishimiz uchun biz du kishilik olmoshini va unga tegishli bo'lgan st qo'shimchasini o'chirib tashlaymiz va kom shakli qoladi. Va biz kom deydigan bo'lsak, kel degan tarzda buyruq bergan bo'lamiz. Yozib qo'yamiz. Kom va undov belgisini qo'yib qo'yamiz. Kom, kel shakli paydo bo'ldi. Endi esa ko'plikka buyruq berishimiz uchun biz ir kishilik olmoshini o'chirib tashlashimiz yetarli. Komt shaklidan kelinglar buyruq gapi paydo bo'ladi. Yozib qo'yamiz. Kommt. Kelinglar. Demak, ko'plik shaklida buyruq gapimiz quyidagicha yasaladi. Keyingisi hurmat shaklidan, ya'ni Sie kommen shaklidan buyruq gap yasashimiz uchun Sie va kommen fe'llarining o'rnini almashtirishimiz yetarli. Ya'ni Sie kommen emas, kommen Sie deydigan bo'lsak, keling buyruq shakli paydo bo'ladi. Yozib qo'yamiz. Kommen Sie. Aytishingiz mumkin, agar kesim oldida turib, keyin kishilik olmoshi keladigan bo'lsa, bu so'roq gapga aylanib qolmaydimi? Yo'q. Bizda undov belgisi bu gapimizni buyruq gap ekanligini ko'rsatib turadi. Demak, biz birlikka, ko'plikka va hurmat shakliga buyruq gaplarni yasay olamiz va ularni quyida o'rgatganimdek yasashingiz mumkin. Demak, du va st qo'shimchalarini o'chirsak, kom, kel shakli paydo bo'ladi. Ir kishilik olmoshini o'chirsak, komt, kelinglar shakli paydo bo'ladi.
Sie kommen, ya'ni kişilik olmoshi va fe'lning o'rnini almashtirib qo'yadigan bo'lsak, kommen Sie, keling buyruq shakli paydo bo'ladi. Hozir siz o'zingizni sinab ko'rasiz. Nemis tilida lernen fe'lini qanday tarjima qilar edik? Lernen. Toppa to'g'ri, lernen nemis tilida o'rganmoq tarzida tarjima qilinadi. Hozir siz nemis tili o'rgan, nemis tili o'rganinglar, nemis tili o'rganing buyruq shaklini yasab ko'rasiz. Endi esa to'g'ri javobni doskaga yozaman, o'zingizni tekshirib oling. Demak, lern Deutsch deydigan bo'lsak, nemis tili o'rgan shakli paydo bo'ldi. Lernt Deutsch deydigan bo'lsak, nemis tili o'rganinglar buyruq shakli paydo bo'ladi. Endi esa nemis tili o'rganing deyishimiz uchun Lernen Sie Deutsch shaklidan foydalanamiz. Ya'ni nemis tili o'rganing. Ko'rib turganingizdek, nemis tilida buyruq gaplarni yasash va ularni ishlatish unchalik qiyin emas. Boshqa fe'llardan ham buyruq shakllarini yasab ko'ring va mavzuni qay darajada o'rganganingizni tekshirib oling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.